Gematologiya va qon quyish ilmiy tekshirish institutida davolanayotgan bemor bolalarga ko'mak berish doirasidagi aksiyamiz davom etadi. Yodingizda bo'lsa, sinov va umidlar maskani. Bolalar shifoxonasiga navbatdagi tashrif. Ular sizning ko'magingizni kutishmoqda nomli maqolamiz e'lon qilingandi. O'shanda juda ko'p yurtdoshlarimiz bolajonlar taqdiriga befarq bo'lmay, qo'llaridan kelgunicha yordam bergandilar va hamon berishda davom etmoqdalar. Ayniqsa o'zini tanishtirishni istamagan, ammo bizdagi ma'lumotlarga qaraganda ismi Nodirbek bo'lgan yosh yigitning har bir bemorga 2,5 million so'mdan berib ketgani ko'pchilikni to'lqinlantirdi. Yurtimizda shunday saxiy insonlar ko'p bo'lsin va ularning topganlariga baraka bersin. Biz bugun o'sha tashrifimizning ikkinchi qismini e'tiboringizga havola etamiz. Birinchi bemorimiz Qamisbayev Muqaqali, 6 yoshda, Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanidan. Bu murakkab kasallikka yaqinda chalingan, ammo dard shiddat bilan o'z kuchini ko'rsatmoqda. Shifoxonada Muqaqalayni buvisi Gulasal Berdialiyeva parvarishlamoqda. Buning sabablarini quyida bilib olasiz. Isming nima edi? Muqaqali. Muqaqali, familiyangchi? Qamisbayev Muqaqali. Qamisbayev Muqaqali. Nechiga kirding? 6. 6-ga? Katta bo'lsang kim bo'lasan? Militsiya. Militsiya? Oho, polvon militsiya bo'lsang kerak-a. Qorlari bor, militsiya. Yaxshi, yaxshi. Assalomu alaykum. Masha. Qamisbayev Muqaqali. Bu yosh yoshida otasidan qoldi. Uni akasi ham bor. Qizimniki. Masha qizim qiynalmasin. Qizimda naqasi bo'lmasin deb shu yerlarda mana yotibmiz. Qo'limizdan kelgancha qo'limiz o'zimiz qarab davolatib yotamiz endi. Shunda ham qurg'ur kasal qayoqdan keldi, kep yopishdi. Azgina moddiy tomondan qiynalib turibmiz. Mayli, avvalasa Xudo poshsha, Xudo yordam bersin, Xudo shifomizni bersin. Qalaversa doktorlar sababchi, aynanli doktorlarga mingdan ming rahmat. Shunchalik qarayapti, shunchalik bizga yordam beryapti. Endi degan bilan odam ko'p, kasal bolalar ham ko'p ekan. Mana yotganimizga 40 kun bo'ldi. Shuni bunaqa emas edi. Dorilarning anaqasimi, azgina ishib, anaqa bo'lyapti. Endi avvalasa Xudodan so'rayman, qolaversa sizlardan. Aynanli shu azgina qo'linglardan kelsa, shu bolaga yordam beraversanglar deb iltimos qilaman. Men buning buvisiman. Qizim yaqinda ishga kiruvdi. Hali qizimga ham aniq buning kasalini aytib, endi ana qilmadik. O'zi ham o'lib qolmasin deb. Ana bolam der ekan, bola u bolam deyapti. Yolg'izlikda bolang kasal bo'lmasin ekan. Navbatdagi bolajonning ham onasi yolg'iz, farzandlarini ham ona, ham ota bo'lib tarbiya qilyapti. 6 yoshli Alsu Xansuvarova Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanidan kelgan. Onasi Luiza qizini parvarishlab o'tirgani uchun oilada aytarlik daromadning o'zi yo'q. Yaqinlar ko'magiga suyanib qolishgan. Leykoz kasalligi bolani juda cho'ktirib qo'ygan. Alsu, ayni ismlari nima? Luiza, akang bormi, ukangmi? Akang bormi? Ismi nima akang? Ravinmi? Men Xansuvarova Luiza, Qashqadaryo viloyati, Shahrisab shahridan Toshkentga 1-avgust kuni keldik. Qizim Xansuvarova Alsu Qarshida, Qarshi shahrida bizda leykoz diagnoz qo'yishdi, ostrolimfa oblastni leykoz. Shunga bizni baqqan Toshkentda lecheniyaga jo'natishdi. Oldin ahvoli oldin chaqqon qizida aktivni aqslarga
tushardi. Bu yil maktabga borish kerak edi, lekin shu COVID tobligi tufayli maktabga bora olmadi. Hozirgi vaqtda o'zroq qiyinlashib qoldi, chunki lecheniyasi ancha mablag' kerak bo'ldi. Qarindosh, tanish, bilishlar yordam bergan bilan baribir ba'zi bir preparatlar qimmatroq, qimmat ekan. Shuning uchun yordam so'rashga majbur bo'ldim. Yolg'iz onaman, ikkita farzandim bor. Bu kichkinasi topganim bolalarimga ayniqsa hozirgi vaqtda dori-darmonga yetmayapti. Muhammad Ali, sizni duo qiladi. Sahi insonlar ko'magidan umid qilayotgan yana bir bemor Muhammad Ali Sharofiddinov. Endigina 7 yoshga to'ldi. Muhammad Ali'ning onasi ham yolg'iz. Yelib yugurib topgani dori-darmonlarga, kundalik xarajatlarga yetmaydi. Dorixonalardan anchagina qarz bo'lib qolishgan. Yaxshi insonlar ko'magini kutishyapti. Yoshingiz nechida? 7. Besiz zo'rmi, Ronaldomi? Ronaldo. Maktabga qachon borasan? Yaqinda yaxshi bo'laman. Muhammad Ali katta bo'lsang kim bo'lasan? Ronaldodan zo'r futbolchi bo'laman. Ronaldodan zo'r futbolchi bo'lasan. Messi bo'lar ekansan-da bo'lmasa? Messidan ham zo'r bo'laman. Yaxshi. 3 farzandim bor. Hozirda 3 farzandimni yolg'iz o'zim tarbiyamga olganman. Kichkina o'g'lim Sharofiddinov Muhammad Ali Akramjonovich 2011-yilda tug'ilganlar. Ana 6 oydan beri shu kasallik aniqlanib kimyoterapiya kurslarini olib kelyapti o'di. Behol seshanba kuni istamasi chiqib ketib, 0 puls bilan ostanovka serca bilan reanimatsiyaga tushib chiqdi. Mana Allohga shukr, Alloh qaytib berdi bizga farzandimizni. Xudoga shukr, hozir palataga o'tdi. Dorilarimiz juda ham qimmat. Juda ham ko'p dorilar ishlaydi. Mana 6 kun reanimatsiyada yotganimiz o'ziga 7 million, 8 million pul ketdi hozir aptekadan qarz bo'lib o'tiribman. Qarindosh urug'larim yo'q. Oilada bir dona qiz bo'lganman. O'zim otasiz katta bo'ldim. Taqdir taqozosi bilan turmushim ham bo'lmadi. Hozir farzandlarim o'zim yolg'iz katta qilyapman. Shu oyimizga shu bolani bitta pensiyasi bor xolos. Atrofda yaxshi odamlar bor, Xudoga shukr, yordam qilishyapti. Lekin ha deb u odamlarga murojaat qilib, yordam olishga o'zi juda ham xijolat bo'lyapmiz. Hozirgi kunda bolam sharoiti bilan, hozir kelib chiqqan sharoitimiz bilan yaxshi odamlardan yordam so'rashga majburmiz. Iltimos, ularingdan kelsa, Alloh yo'lida yordam beringlar, shu bolam uchun tuzalib ketsinlar ilohim. Navbatdagi bemorimiz 7 yoshli Behzod Yulchiyev Buxoro viloyatining Olot tumanidan kelgan. Shifoxonada onasi Gulnoza Xudoyeva bilan birga davolanmoqda. Behzodga maktabga borish nasib qilmadi. 2 yildirki u oqqon kasalligi bilan mardona kurashmoqda. 2 yildan beri davolatamiz. Mana 2 yilda endi kurs lechenalarimizni tugatdik deb ganimizga 3 oycha bo'ldi. Bu kasallik qaytalanib qoldi. Shunga endi qiynalyapmiz, hamma moddiy tomondan ham ma'naviy yaxshi insonlar bor ekan, shulardan iltimos qilamiz, shu bolamga yordam qilishini so'rayman. 8 oylik bolam bor edi, yosh qaynonamga tashlab keldim. Xo'jayinim tashqarida ishlayapti. Baribir uning topgani bu puliga yetmas ekan, bu yerda qimmat-qimmat dorilar olar ekanmiz. Chunki shu 3 yil salkam 3 yil bo'laverdi. 3 yildan beri sharoitimiz yetishmayapti. Hech kimning bolasi bunday kasal bo'lmasin. Bu kasallikni hech kimga ravo ko'rmayman. Turmush o'rtog'im nokiron, bolamga esa bu dard yopishdi. So'nggi bemor Toshkent shahridan Sohibjon Alimov bo'ladi. Sohibjonning bu dardga chalingani yaqinda ma'lum bo'ldi. Onasi Laylo Alimova farzandini parvarishlamoqda. Oila moddiy yordamga juda muhtoj. Shu Sohibjon bittagina farzandim, yolg'iz shu bitta farzandim bor.
Şu balam kasal bu koyan. Akkan kasal bu kaldı şuna kadar. Mene hocanım ikinci grupta nagıradı. Mene karıydı hiç kimim yok. Otağına butik gitken bana hiç kimim yok bana. İltimas yardım bir şeyleri söyleyeyim ben sizlerden. Bana kaçmasa otağına kaçsın. Bitti umidim sizlerden. İltimas yardım biriyle yardım kılıyla. Yaxshi odamlar ko'pligini bilaman. Iltimos yordam qilinglar, shu bolam tuzalib ketsin. Muhtaram vatandoshlar, saxiy insonlar. Xayriya aksiyalarimizning hech biri sizni befarq qoldirmagan va navbatdagilari ham shunday bo'lishiga ishonamiz. Hamisha beruvchi qo'l bo'lib qoling. Oluvchilarning duolari ijobat bo'lsin va topganingizga baraka bersin.